Aziz vatandaşlar, muhojirotdagi o'zbek jurnalisti Ismat Xushovning Dunyo o'zbeklari teleloyihasining navbatdagi soni yana efirda. Mehribon va rahimli Alloh nomi bilan bismilloh deb bugungi dasturimizni boshlaymiz. Assalomu alaykum. Bugun 19 oktyabr 2019 yil. Ona vatanimiz O'zbekistonda shanba kuni boshlandi. Dam olish kuningiz muborak bo'lsin, aziz vatandoshlar. Hozir Toshkent vaqti bilan shanba kuni ertalab soat 8 dan 15 daqiqa o'tgan shu muborak damlarda biz O'zbekistondan olis Kanadaning Toronto shahridan turib sizning huzuringizga chiqmoqdamiz. Demak, bugungi dasturimizni O'zbekiston Milliy Axborot Agentligida e'lon qilingan maqolalar tahlili bilan boshlaymiz. Biz kecha xabar qilganimizdek, Dunyo O'zbeklari bosh muharriri Ismat Xushovning Namanganlik firibgarning Varshavadagi vasvasasi O'zbekiston Axborot Agentligida chop etilganligini kecha biz xabar qilgan edik. Biz bunga yana bir bor to'xtalishdan oldin aytib o'tishimiz kerak, 18 oktyabr Ozarbayjon Respublikasining mustaqillik kuni. Shu munosabat bilan biz ozarbayjonlik barcha do'stlarimizni mustaqillik bayram bilan chin yurakdan muborakbod etamiz. Kuni kecha Ozarbayjonda o'tgan kattakon anjumanda O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyevning ishtirok etgani va Ilhom Aliyev tarafidan juda iliq va samimiy kutib olingani bizning o'zbek va Ozarbayjon xalqlarining eng yaqin do'stligiga yorqin bir timsol bo'lib xizmat qiladi. Demak, shu munosabat bilan yana bir Ozarbayjonga bog'liq bir voqea. Demak, dunyo adabiyoti durdonalari Jamol Kamol tarjimasida Turkiya va Ozarbayjonda chop etildi. Demak, hop. Jaloliddin Rumiy jahon mumtoz adabiyotining atoqli namoyandasi sifatida bashariyat shoiri deya shuhrat qozongan. Qariyb 8 asrki uning nomi tillardan tushmaydi. Rumiyona satrlar dunyo xalqlari nazdida yashab kelmoqda. Jahon mumtoz adabiyotining ana shunday buyuk allomalaridan yana biri Ozarbayjon shoiri Nizomiy Ganjaviydir. Bu allomalar qalamiga mansub asarlar Jaloliddin Rumiyning Masnaviy ma'navisi, Nizomiy Ganjaviyning Xamsasi, ular ijodining durdona asarlari sanalib, dunyo kitobxonlari tomonidan sevib mutolaa qilinadi. Mazkur asarlar O'zbekiston xalq shoiri Jamol Kamol tomonidan forsiydan o'zbek tiliga mohirona tarjima qilingan. Yaqinda mazkur tarjima asarlar Jaloliddin Rumiyning Masnaviy ma'navisi, Turkiyada Shayx Nizomiy Ganjaviyning Xamsasi Ozarbayjonda o'zbek tilida nashr etildi. Yaqinda prezidentimizning O'zbekiston Respublikasining davlat tili haqidagi qonuni qabul qilinganining 30 yilligini keng nishonlash to'g'risidagi qarori qabul qilindi. Ushbu hujjat o'zbek tilining nufuzli va xalqaro miqyosda yoyilishida ayni muddao bo'ldi, deydi Jamol Kamol. Jaloliddin Rumiyning Masnaviy ma'naviy hamda Nizomiy Ganjaviyning Xamsa asarlari Turkiya va Ozarbayjonda o'zbek tilida ko'p nusxada bosilishi ham ona tilimizning obro'si ortishiga xizmat qiladi, deb yozadi O'zbekiston Axborot agentligi muxbiri Mohigul Qosimova. Demak, aziz do'stlar, biz Jamol Kamol tarjimasida e'lon qilingan bu asarlarni Turkiya va Ozarbayjonda e'lon qilinishi bu o'zbek adabiyotining, o'zbek madaniyatining juda katta yutuqlaridan biri sifatida adabiyotlarimizning abadul abad yashab qolishiga xizmat qiladi. Demak, ana shunday bir paytda biz
birinchidan bu juda katta ulug' ish bu. Bu xayrli va savobli ishning boshida turgan barcha kishilarni biz tabriklaymiz va hozir Toshkentga O'zbekiston xalq shoiri Jamol Kamolga telefon qilamiz. Bizning hisobimizda mablag' yetardi. Demak, Toshkentga telefon qilamiz. O'zbekiston xalq shoiri Jamol Kamol xonadoniga qo'ng'iroq qilamiz. Shoiri Jamol Kamol xonadoniga telefon qilyapmiz, qo'ng'iroq qilyapmiz. Aloqalar Toshkent bilan yaxshi. Nima uchun telefonlar olinmayapti bilmadik. Biz hozir demak tusholmayapmiz. Dasturimiz davom etadi. Biz yana bir dasturimizni davom ettiramiz va albatta Toshkentga tushamiz. Hozircha navbatdagi dasturimizni biz davom ettiramiz. Aziz do'stlar, biz bugun sizning huzuringizga yana bir demak, Sharof Rashidov haqida juda ko'p xotiralar e'lon qilinmoqda o'zbek matbuotida. Mana biz ham jumladan Muhammad Yusufning Bizdan rozi bo'ling ruhi notinch zot nomli bir she'rini e'lon qildik. Sharof Rashidovning mana qarang qanday yuzlaridan nur yog'ilib turgan ajoyib bir inson. Bugun Sharof Rashidovning hayoti va faoliyati har qachongidan ham o'zbek xalqining qalbida hamisha turibdi va tez-tez eslab turamiz.
Mana shu munosabat bilan Muhammad Yusuf Sharof Rashidovning keyingi oyda nishonlanajak 102 yilligi yaqinlashyapti. Shu munosabat bilan Bag'ishlov nomli bir she'rini birgalashib o'qiymiz. Demak, bu shunday bevafo dunyo, bu hayot tunda tug'ishganing tongda yetti yot. Balki taqdir shudur, balki shu qismat, bizdan rozi bo'ling. Ruhi notinch zot, boringizda bizga bo'ldingiz ota, yo'g'ingizda yo'qdan qidirdik xato, beayb parvardigor deydilar hatto, bizdan rozi bo'ling. Ruhi notinch zot, hali tuprog'ingiz sovumay turib, ruhingiz qaqshatdik qabringiz surib, chig'atay tomonga ketdingiz yurib, bizdan rozi bo'ling. Ruhi notinch zot, qabr uchun dildan joy topganlar boshqa, qul bo'lib shoh qulin o'pganlar boshqa, o'lganning ustidan tepganlar boshqa, bizdan rozi bo'ling. Ruhi notinch zot, sizni alqaganlar bir xalq, bir dengiz, sizni qarg'aganlar jo'ralaringiz, sizni ado qildi to'ralaringiz, bizdan rozi bo'ling. Ruhi notinch zot, sizni zolim desak ranjir adolat, farishta desak ham ko'ngil xijolat, insonsiz omadli gohi beomad, bizdan rozi bo'ling. Ruhi notinch zot, kim bo'lmang sizdan shu yurt bizga meros, yo'qchilik to'qchilik ne bo'lsa ro'y rost, endi tuproq sizni aylasin e'zoz, bizdan rozi bo'ling. Ruhi notinch zot, shohlarga hamisha xushomad zomin, ko'zim yog'in yalab sotarlar nomin, she'rim ham tugadi o'zbekcha amin, bizdan rozi bo'ling. Ruhi notinch zot deb Muhammad Yusuf yozgan she'rini biz dunyo o'zbeklarida e'lon qildik. Demak, Sharof Rashidovning 102 yilligi yaqinlashib kelyapti. Biz bu munosabat bilan Sharof Rashidovga oid juda ko'p xotiralarni, xususan u kishi bilan birga ishlagan Sharof Ubaydullayevning qator suhbatlarini rejalashtirganmiz. Demak, hammasini sekin asta siz azizlar e'tiboringizga havola qilib boramiz. Demak, biz yana bir marta O'zbekistonga telefon qilamiz. Demak, bo'lyapti biz tushunmadik, lekin biz Jamol akani baribir o'qishimiz kerak. Demak, telefonlari band bo'lyapti shekilli o'qishini. Assalomu alaykum Jamol aka. Yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Rahmat. Demak, biz prямой efirdamiz. Bizni butun dunyo o'zbeklari ko'rib turibdi. Jamol aka, siz nima uchun uyga telefon qilmadingiz? Men hozir mana butun dunyo, meni muxlislarim, 100 minglab kishilar guvoh. Men 7 marta telefon qildim. Butun dunyo qarab o'tirdi. Ko'tarmadingiz telefonni. Demak, mana shu yerdan gaplashamiz. Yo'q, demak,
Mana shu yerdan gaplashamiz Jamol aka. Yaxshi eshitilyapti. Ulanmabdi. Ha, eshitaman, eshitaman. Hammasi yaxshi eshitilyapti. Sizni tovushlaringiz yaxshi. Sog'lig'ingiz yaxshimi Jamol aka? Xudoga shukr, Xudoga shukr. Jamol aka, men hozirgina muxlislarimizga o'qib berdim. O'zbekiston axborot agentligi Abusayid Ko'chimov rahbarlik qiladigan O'zbekiston hukumatining rasmiy nashri Dunyo adabiyoti durdonalari Jamol Kamol tarjimasida Turkiya va Ozarbayjonda chop etildi degan bir maqola beribdilar. Jaloliddin Rumiy ning asarlari sizning tarjimangizda Turkiyada va Ozarbayjonda chop etilgani haqida men shu maqolani O'zbekiston axborot agentligi muxbiri Mohigul Qosimovaning maqolasini o'quvchilarimizga o'qib berdim, keyin sizga telefon qilyapman. Mana shu bilan birinchidan sizni birinchidan tabriklayman, ikkinchidan mana shu muallif sifatida mana shunday bir davrga yetib keldikki, nihoyat O'zbekiston oliy rahbariyati prezidentimiz mana shu qadriyatlarimizni, adabiy aloqalarimizni juda yaxshi yo'lga qo'yishga bir kamarbasta bo'lyaptilar. Shu tufayli bugun mana sizdek uzoq yillar unutilib kelingan O'zbekiston xalq shoiri, bir paytlar O'zbekiston yozuvchilar uyushmasining mustaqillik davridagi raisi, shunday zabardast adabiyotimiz vakili, ustozimiz uzoq yillar mana shu rasmiy sahnalardan uzoqlashtirib kelindingiz. Mana bugun nihoyat sizni o'z o'quvchilaringiz ijodingiz qaytib berildi, nomingiz qaytib berildi. Biz juda xursandmiz Jamol aka. Bir og'iz so'z sizga Jamol aka, marhamat. Endi men juda xursandman. Avvalo Mavlononing ma'naviy ma'naviysi Turkiyaning o'sha qadimiy poytaxti Konya shahrida Konya hokimining so'z boshchisi bilan chop etilibdi. Men bundan benihoya xursandman, chunki siz yaxshi bilasiz, Konya Mavlono Jaloliddin Rumiyning shahri. O'sha yerda Jaloliddin Rumiy yashaganlar, ijod etganlar va u kishini maqbarasi ham o'sha yerda. U maqbara aytish mumkinki, butun dunyoning ziyoratgohiga aylangan. Mana 8 asrdan beri har kuni taxminan 16 ming kishi kelib ziyorat qiladi. Ziyoratchilar faqat musulmonlar emas, ular orasida xristianlar ham bor, buddoyilar ham bor, yahudiylar ham bor. Xullas kalom, Jaloliddin Rumiy bashariyat shoiri deb bekorga aytilmagan va u kishining o'sha shoh asari masnaviy ma'naviy dunyoning kitobi degan shuhratga ega. Dunyoning kitobi degan sharq adabiyotida uchta buyuk asar bor. Birinchi ulug' uchta buyuk kitob bor. Birinchi buyuk kitobimiz bu Qur'oni Karim. Yashang. Ikkinchi buyuk kitobimiz Hadis Sharif. Yashang. Uchinchisi Masnaviy Sharif. Aha. Ya'ni Jaloliddin Rumiyning mana shu asari sharif degan sifat berilgan. Boshqa birorta kitobni masalan sharif degan sifat bilan aytilmaydi. Shu mana shu Qur'oni Karim Hadis Sharifdan keyingi uchinchi muqaddas ulug' kitob bu masnaviy ma'naviy, ya'ni masnaviy sharif. Shunday asarni o'zbek tiliga tarjima etilishi, O'zbekistonda chop etilishi va O'zbekistondan keyin mana o'sha Konya shahrida chop etilishi albatta hamma, avvalo men uchun, keyin hammamiz uchun quvonch va iftixor. Buni sababi shu ekanki, u yerda Mavlononi muzeyi bor. Kim Mavlononi maqbarasiga ziyoratga kelsa so'ralar ekan, masnaviyni qaysi tilda o'qiysiz deb. Agar aytilsa ki forscha o'qiyman desa, forscha taqdim etilar ekan. Turkcha o'qiyman desa, masnaviyni turkcha nazmiy tarjimasi yo'q, nasriy bayoni bor. Shu nasriy bayonni berishar ekan. Agar o'zbekcha o'qiyman desa, chunki hozirgi paytda o'zbeklar
butun dünyaga nima bu sochilib ketdi. Avstraliyada ham o'zbeklar, Kanadada ham, Pokiston, Hindiston, Saudiya, Turkiya, Yevropa, Amerika hamma joy. Shu agar o'zbeklardan ziyoratchi borib, o'zbek tilida maslaviy o'qiyman desa, maslaviyni o'zbekchasi tarjim etilar ekan. Mana shuni men eshitib, men menga keltirib berishdi. 6 kitob kichik hajmli, ya'ni mayda harf bilan terilgan padarishni deymizki, sovg'a bu. Ha. Shu holda nashr etilgan. Xo'p, endi ikkinchi kitob bu Shayx Nizomiy Ganjaviyning hamsasi. Nizomiy Ganjaviy bilasizki, bu Alisher Navoiy, Abdurahmon Jomiy, Amir Xusrav Dehlaviylarning ustozi. Ya'ni u kishining hamsasi Ummul Hamsa deb ataladi, ya'ni hamsalarning onasi deb ataladi. Undan keyingi hamsalar ham Jomiy, ham Amir Xusrav, ham Alisher Navoiylarning hamsalari o'sha Nizomiy Ganjaviy hamsasining farzandlari, bolalari hisoblanadi. Alisher Navoiy hazratlari 3 asrdan keyin, yana aytmoqchimanki, Nizomiy Ganjaviy 1141-yilda tug'ilgan, Alisher Navoiy 1441-yilda. Orada 3 asr bor. Nizomiyni hamsasiga javob aytishga bir iqtidoriga ega bo'lgan insonni dunyoga kelishi uchun 3 asr kerak bo'ldi. 3 asrdan keyin Alisher Navoiy qaddini rostlab, Nizomiyni hamsasiga tayyor qilib hamsa yaratdi. Hamsa yaratdi. Yana shunisini e'tiborga olingki, bu Nizomiy hamsasini o'zbek tiliga tarjima qilinishi uchun 9 asr kerak bo'ldi. Voy voy, qarang. Bu Nizomiy hamsasini ayrim bir dostonlari tarjima qilingan. Lekin jahli holda mana shu 6 kitob. Aslida bu hamsa beshlik desa ham, Iskandarnoma 2 kitobdan iborat. Sharafnoma, Iqbolnoma. Mana shu 2 kitob, yo 6 kitob, mana 9 asrdan keyin o'zbek tiliga tarjima qilindi. Ozariy qardoshlarimizga ming rahmat. Mana shuni Toshkentda alohida kitob qilib chiqarishdi. Keyin hamsa qilib yig'ib, bitta kitob, bitta to'plam qilib Bakuda bosishdi. Endi bizni oldimizdagi vazifa, biz o'zbeklar buni o'zbek, mana shu kirilda, hozir ular hammasi bosilgan lotin alifbosida, kirilda buni jam qilib o'zimiz bir nashr etishimiz kerak. Nima uchun? Chunki 40dan 50, 50dan 60, 60dan 70, 70dan 80gacha bo'lgan yoshdagi kitobxonlarimiz kirilda o'qiydi, lotincha o'qiy olmaydi. Lotincha endi lotin tilida bosilgan hamsani yoshlarimiz o'qiydi, men shufa qilaman. Yoshlarimiz hozir ko'p kitob o'qimaydi, o'sha iPhone, iPhone, planshet, planshetlar bilan avora. Juda to'g'ri. Juda to'g'ri. Biz hozir endi o'ylab turibman, homiy topish kerak. Bu kattakon shoh asarini Toshkentni o'zida yaxshi hamsa qilib chiqarish uchun homiy kerak. Lekin homiy topish qiyin. Davlat bunga qarshi kerak. Mana O'zbekiston Yozuvchilar uyushmasi huzurida ijod fondi bor. Prezidentimiz unga 1 milliarddan ortiq pulni o'tkazib qo'yibdi. Lekin Sirojiddin Said mandan o'zini olib qochadi. Sirojiddin Said insofga kelib, mana shu hamsani aytaylik nashr etishga, o'sha ijod fondi hisobidan nashr etishga agar o'zida bir rag'bat topsa, nur ustiga nur bo'lur edi do'stim Ismat. Demak tushunarli, Jamol aka, o'ylaymanki biz mana dunyo o'zbeklarida siz bilan suhbat qilyapmiz. Bu juda katta ulug' ishga qo'l urgansiz. Mana shuni Turkiya hurmatimizni qilib, sizni hurmatingiz, adabiyotimiz hurmati va sizni ijodingiz hurmati mahsuli sifatida Turkiya mana shunday xayrli ishga qo'l urgan ekan,
Ozarbayjon davlati mana shu ishga qo'l urgan ekan. Mana kecha Shavkat Mirziyoyevni Ozarbayjon prezidenti Ilhom Aliyev qanaqa katta mehr va samimiyat bilan kutib oldi kuni kecha. O'ylaymanki, O'zbekiston yozuvchilar uyushmasi rahbariyati Sirojiddin Saidov va bir ikkita taniqli o'zbek yozuvchilari mana shu masalani ko'tarishadi va bu albatta ijobiy hal bo'ladi deb umid qilamiz va biz ham dunyo o'zbeklari qo'limizdan kelgancha mana bu nashrimiz va Ismat Xushov bilan yuzma yuz teledasturi orqali siz bilan suhbat qilyapmiz. Demak, biz ham bu masalada sizni yoningizda turib ovoz beramiz va o'ylaymanki, bu masalani O'zbekiston davlati hisobidan, o'sha yozuvchilar uyushmasining ijod fondi hisobidan bu masalalar hal bo'lishini nazarimda shu jamoatchilik ko'tarish kerak, yozuvchi shoirlar. O'ylaymanki, O'zbekiston yozuvchilar uyushmasi rahbari Sirojiddin Saidov bu masalaga e'tibor qiladi va bu ijobiy hal bo'lishi kerak, Jamol aka. Men shunday deb o'ylayman. Bir og'iz gapim bor yana. Marhamat, domla, marhamat. Shundan iboratki, prezidentimiz yaqinda bir juda chiroyli, xayrli qaror qabul qildilar. Bu o'zbek tilini og'ri e'tiborini yanada oshirish masalasi. Juda to'g'ri. Men o'ylaymanki, bizning kitoblarimizni, tarjimalarimizni xorijiy ellarda o'zbek tilida chop etilishi bu o'zbek tilini og'ri e'tiborini oshirish xizmat qiladi. Yashang. Mana shu narsaga alohida e'tibor qilish kerak deb o'ylayman. Yaxshi, rahmat. Jamol aka, demak, biz dunyo o'zbeklari, sizni eshitib turgan mana o'quvchilarimiz, muxlislarimiz nomidan sizga yana bir bora katta rahmat aytamiz. Mana shunday ulug' ishlarga mehnat qilib, jon fido qilib, shunday ajoyib asarlarni Turkiyada va Ozarbayjonda chop etilishiga hissa qo'shibsiz. Tarjimalaringiz bilan tabriklaymiz. Bu juda katta yutuqmi? Ismanjon. Labbay. Bir yana bir narsa aytgim keladi. Bemalol domla. Mana shu Nizomiyning Xamsasini tarjima qilganda qoyil qoldim. 100 marta, 1000 martaki shu qadar baland tafakkur, shu qadar baland tasavvurki 12-chi asrda shunday yuksak ma'naviy yuksaklikka erishgan. Biz boshqacha qilib aytganda aytishim mumkinki, ana kitobi mana kitob. Yashang. Buni o'qish kerak. Lekin afsuski, bizni hatto ko'kragiga men shoirman, yozuvchiman deb ko'krak urib yurganda ham o'qimaydi. Bu fojia. Holbuki bu cheksiz xazina ekan. Men shunga o'zim guvoh bo'ldim, amin bo'ldim. Istardimki, shu kitoblarni astoydil o'qish kerak. Ayniqsa men ijodkor bo'laman, shoir bo'laman, adib bo'laman deganlar o'qishi kerak. Navoiy bekorga u kishini oyog'iga yiqilmagan. Navoiy aytadiki, Navoiy o'zi bir uyqusida shuni ko'rib, Nizomiyni ko'rib aytadi. Nizomiyni oyog'iga yiqiladi. Mendan shayx ila ko'rishmak hamon, muborak oyog'iga tushmak hamon. Yaxshi. Men shayx bilan ko'rishdim-u, oyog'iga yiqildim deydi. To'g'ri aytasiz. Shu qadar baland adabiyot. Yana aytadiki, baland durdona. Lekin o'qish kerak-da. Albatta o'qish kerak. Yana aytadiki, emas oson bu maydon ichra turmoq, Nizomiy panjasiga panja urmoq degan bir satrlar ham bor. Haqiqatan kerak. Bir hamlasiga sher jangi. Agar sher bo'lmasa bor falangi. Sher bilan olish uchun sher bo'lish kerak. Juda bo'lmasa yo'lbars bo'lish kerak. Yashang, rahmat sizga. Jamol aka, sizga sihat salomatlik tilaymiz. Sog' bo'ling. Bugungi dasturimizni biz, demak, sizni tarjimalaringiz va siz bilan suhbatga bag'ishladik. Biz bilan sizni suhbatingizni hozir butun dunyo o'zbeklari prямой efir orqali eshitib turishibdi. Sizni ishlaringizga omad tilaymiz. Agar ruxsat bersangiz, biz endi siz bilan har hafta 10 kunda bir marotaba mana shunaqa telefon orqali mana sizni chiroyli
kutubxonada tushgan suratingizni qo'yib qo'yibman, sizni ovozlaringiz butun dunyoga juda tiniq eshitilyapti. Siz bilan vaqt bevaqt suhbat qilib turamiz, Jamol aka, mumkin bo'lsa agar. Rahmat Ismatjon, rahmat. Salomat bo'ling. Bizni eshitib turganlarni hammasiga salom va eng yaxshi tilaklar. Rahmat Jamol aka, sog' bo'ling. Katta rahmat domla, omon bo'ling. Xayr. Rahmat. Demak, aziz do'stlar, biz Jamol Kamol, O'zbekiston xalq shoiri Jamol Kamol bilan suhbatlashdik. U kishini Durmondagi sokin hovlisidan topdik. Nihoyat telefonlar qayta-qayta jiringlab. Jamol Kamol juda ajoyib inson. O'zbekiston Yozuvchilar Uyushmasini mustaqillik yillarida raisi bo'lganlar. Xo'p, Sarvar Atimovdan keyin nazarimda yoki oldinmi, keyin, po-moyimi keyin. Xullas, Jamol Kamol O'zbekiston xalq shoiri. Bu kishi juda ko'p asarlarini ingliz tilidan, mana forsiy tilidan tarjima qilganlar. Bu kishini o'zlarini she'riyati bir maktab va tarjimonlik sohasidan alohida bir maktab yaratgan ustozimiz. Yaqinda biz bu kishini 80 yillik yubileyini nishonladik. Demak, mana shunday odamlar 27 yil Islom Karimov bu kishi Yozuvchilar uyushmasini raisligidan olingandan keyin tamomila qora ro'yxatlarga tushdi va bu kishi o'zini umrini o'sha Durmondagi sokingina hovlisida yashab keldilar. Mana endi Shavkat Mirziyoyev davriga kelib Jamol Kamolning ham muborak nomi qora ro'yxatlardan tamomila chiqarildi. Bu kishi hozir mana sekin-asta gapiryaptilar, kitoblari e'lon qilinyapti. Rasmiy matbuotlar hali u qadar bu kishiga navbat bermayotgan bo'lsa-da, lekin har qalay oldingi tazyiq, oldingi ta'qib, qora ro'yxatlar tamomila yo'qotilgan. Mana biz ham bugun Dadil Jamol aka bilan gaplashdik. Men Toshkentga borganimda eslaringizda bo'lsa, Jamol Kamol bilan kishini hovlilarida bo'lgan suhbatni dunyo o'zbeklarida e'lon qilganmiz. Jamol aka bilan biz hamisha juda iniq va samimiy munosabatdamiz. Aziz do'stlar, biz bugungi dasturimizni 35 daqiqaga mo'ljallaganmiz. Demak, biz hozir demak 2 minutdan keyin dasturimiz tugaydi. Biz hozir bugun biz hop 5 minut bo'lsa ham dasturimiz biroz cho'zilsa ham men hozir Abror Mavlonovga, agar meni eshitayotgan bo'lsa, yoki Mirza Anvar Hamidovga, yoki kim bugun men bilan bir og'iz suhbat qilaman deb iltimos qilganlar juda ko'p edi. Keyin boshqa muxlislarga men aytmoqchiman. Siz sekin asta Ismat Xushovning dasturida so'z aytish navbatini qo'lga kiriting. Sekin asta gapirishga o'rganish kerak. Emin erkin mana shunaqangi joylarda gapirishga o'rgansangiz, sekin asta O'zbekiston ijtimoiy siyosiy jamiyatida ham hayotga dadil kirib erkin gapirishga odatlanasiz. Bu yerda Kanadada bolalarni bog'chadan spikerlikka o'rgatishadi. Ya'ni bog'chada shu 3-4 yashar, 2 yashar bola o'rnidan turib emin erkin gapirib odamlarni o'ziga maftun etish san'ati bu o'tiladi bu yerda. Dars o'tiladi. To maktabga qadar. Men nabiramdan so'rayman, mana shularni gapirishga o'rgatar ekan ular. O'zi erkin, masalan, mana senga nima fikr aytasan deb. Shu uchun meni ro'paramda o'tirganlar hozir kim birinchi bo'lib telefon qilib tusholsa, 5 daqiqa vaqtimiz qoldi. O'sha odamga so'z beraman. Abu Bakr Xudoyqulov, siz masalan gapiring. Abror Mavlonov, marhamat. Labbay. Assalomu alaykum. Murodjon, siz birinchi tushdingiz, sizga so'z demak. Yaxshimisiz, ukajon? Hormang. Rahmat. Faqatgina siz hozir ko'rinmayapsiz. Siz ko'rinishingiz uchun yana qaytadan menga telefon qiling. Qaytadan chiqing menga. Mayli, shotirish gapiravering, ko'rinmayman. Ha, ko'rinmay gapiraverasizmi? Yaxshi. Demak, Murodjon Mavlonov gapiradi. Biz nimani qo'yib qo'yamiz? Demak, Samarqand viloyat hokimini yoki Shavkat Mirziyoyevni, Abdulla Arifni suratini qo'yib qo'ydim. Marhamat ukajon, so'z sizga, gapiravering. Marhamat. Ismat aka, avvalambor sizga kattakon rahmat. Rahmat. Shunday efirlarni tashkil qilganingiz uchun. Rahmat. Men birinchi bir ikkita masalani aytmoqchiman, gapik cho'zilishi mumkin. Saylovlar to'g'risida. Cho'zilsa, birdaniga qaytarib uzib tashlayman. Aytavering hozircha, Murodjon. Keyin Wi-Fi masalasida. Birinchi saylov haqida aytib olay.
eng keraklisi kim Wi-Fi'dan ham ko'ra. Aha, ayting. Aytmoqchi bo'lganim, mana saylovlar hozir qizg'in davom etmoqda. Shu targ'ibot tashviqot. Saylovlar qanday bo'lyapti Oqdaryoda? Ana shu haqida gapiring bizga. Saylovlar qanday ketyapti? Ana shu haqida gapirsak, tanqidiy lekin bor, nima deydi? Tanqidiy munosabatim bor. Nima uchun tanqidiy? Ayting qani bemalol. Sababi o'z nomzodimni ko'rsatmoqchi edim. Xo'p, o'zli deb aytasan. Lekin meni nomzodimni shu kolxozimizga qo'yishmadi. Aha. Keyin HDPdan qo'ymoqchi bo'ldik. Qayerdan ham bo'ldi, qo'yamizda, keyin nima bo'ldi, nima qo'ydi? Yana erdim, yo'q, turib qo'yalmay ekanmiz dedi. Aha. Boshqa birovni qo'yib ekanmiz. Xayr, unisiga majlis qildik, endi boshqa partiyalarga murojaat qilganim yo'q. Endi men taklifim borida mana qanday desam ekan, shu shuncha pul xarajat qilmayapti ekan, yaqinda o'qib qoldim. Ozodlik radiosi 24 million dollar xarajat qilinyapti ekan saylovga. Lekin xalq o'zini kerakli nomzodini qo'ya olmasa erga, yoki bir saytga odamini bir ko'nglidan chiqadigan odamini erga bir deputat qilib saylayolmasa, bu narsaga juda katta e'tibor berish kerak. Taklifim shuncha pul xarajat qilinyapti ekan, kolxozga kelib turib kimni saylab qo'ysak bo'ladi? Kimni saylaysizlar deb bir o'rinlarni fikrini bir so'rayapti. Ular xohlagan odamini nomzod ko'rsatyapti, xohlagan nomzodini o'tkazishyapti partiyalar. Murodjon, men shunday fikrdaman, Oqdaryoda siz Yoshlar Ittifoqi bilan mana hokimiyat sizni viloyat hokimligini yig'ilishlarga olib borardi. Siz o'zingizni tarafdorlaringiz bilan Yoshlar Ittifoqidan yoki luboy bir partiyani vakillari bilan albatta ular bilan kelishish keraksiz. Har bir ko'chadagi odam men nomzodini qo'yayman deya olmaydi. Uni mahalla kuy haligi tavsiya qilish kerak. Kolxozi, safxozi o'zini bilotgan odamlar tavsiya qilib, o'sha partiya bilan qaysi partiyadan uni rahbarlari bilan bir kelishib olish kerak. Ukajon, bu o'zi siyosatimiz shunaqa, davlatimiz da bo'layotgan erkinliklar mana shunday boshlanadi. Masalan, siz deputat bo'lish niyatingiz bo'lsa, buni o'zingizni bu tuyg'ularingizni o'sha deputatlikni ko'rsatadigan yo siyosiy partiyalar yoki Yoshlar Ittifoqi yoki hokimiyat bilan bir gaplashish kerakda, ukajon. Bu tarafdorlaringiz bilan muloqot qilib, ular bilan keyin ishlarni olib borib, kelishilgan holda albatta bo'ladi. Bunaqa narsa bo'lmaydi. Siz faqat tajribasizlik qilyapsiz. Siz ishni nimadan boshlashni bilmagansiz. Buni mendan birovi so'rash kerak edi, aka. Men nomzodimni qo'ymoqchiman. Ishni nimadan boshlaydisa, men sizga aytardim. Hokimga uchrashish, Yoshlar Ittifoqining rahbariga. Bu narsalar mana shunday hal bo'ladi. Ko'chadan kelgan luboy odam to'rtta odamni yig'ib, men deputat bo'laman deyish. Bu bilmadim qanaqa bo'lar ekan. Hali u darajada, u darajaga biz keyin yetib boramiz. Hali emas, hozir mavjud siyosiy partiyalar bilan aloqa qilish kerak. Ularni nomzodi sifatida qo'yishingiz mumkin. Bu partiyani o'sha joylardagi rahbarlarga bog'liq. Murodjon, yana nima masala edi? Gapiring. Bemalol, Murodjon. Wi-Fi masalasi shu. Alo. Eshitayapman, gapiring. Wi-Fi masalasi shu gapdan orqaga cho'zilyapti. Shu Wi-Fi masalasini o'sha telekomni Samarqand bo'yicha rahbarlari sizni qishlog'ingizga olib kelishdi-ku, 4-5 ta xonadonlarga qo'yildi-yu, nimaga to'xtab qoldi bu? Endi programma deydi, keyin bir payka apparati bor bular. Nimasi bor? Nimasi bor? Optik tolani o'laydigan payka apparati. Aha, xo'p. Shunisi yo'q deydi, shu cho'zilyapti. Xo'p, uni qanday hal qilish kerak? Qayerda uni kim hal qiladi uni? Samarqand viloyat telekom rahbarimi kim hal qiladi? Endi Toshkentga bog'liqmi deyman deb. Yo, siz Alo. Siz bu kishilar bilan juda yaxshi munosabatda edingiz. Ular
sizga yordam qilib qishloqqa olib keluvdinglar-ku, nima unaqa to'xtab qoldi ukajon, nima kelishmovchilik bo'ldi yana? Yo, kelishmovchilik yo'q, просто shu payka apparati yo'q, hani beramiz mana beramiz, lekin shu narsasi. Yaxshi, siz menga gapni konkret qilingda, menga familiyasi bilan O'zbek Telekomni Samarqand viloyati boshlig'i, ismi familiyasi Oqdaryo tuman rayon boshlig'i, ismi familiyasi rayon hokimiligi zamlari kim shug'ullanadi, konkret dadil dadil gapirishga o'rganing. Shuni menga yozib yuboring, biz bu masalani, men ularning familiyasini aytib murojaat qilaman. Keyin saylov masalasida mana Olim Sulaymonov degan bir akamiz bor, mana shu dasturimizni hozir ko'rib turibdi. Siz shu kishi bilan bog'laning ukajon, hali ham kech emas. Siz yoshlik qilibsiz. Nimaga bir og'iz mendan so'ramadingiz, aka? Men nimadan boshlay faoliyatimni deb. Olim Sulaymonov bilan maslahat qiling, u kishi juda tajribali, u kishi o'z nomzodini qo'ygan, qaysidir partiyadan Olimjon Sulaymonovga o'xshagan, sizga o'xshagan yigitlar albatta sekin asta o'zlarini rayon haligi kengashiga yoki viloyat kengashiga shiddan boshlash kerak. Siz rayonga qo'ymoqchimidingiz, rayon kengashiga? Shunday, shunday. Ha, rayon kengashiga qo'yishdi, buni hokim hal qiladi, buni yoshlar ittifoqining raisi hal qiladi. Men shaxsan sizni Oqdaryo rayonidagi o'sha kengashga deputat bo'lishingizga yo'llanma beraman, tavsiya qilaman. Kerak bo'lsa menga telefonlarni bering hokimlaringiz, men o'zim telefon qilib aytaman ukajon. Siz Oqdaryo rayonini kengashiga munosib o'sha xalqparvar, millatparvar bir yigitsiz, temirchilik qilasiz. Mana men siz bilan gaplashyapman hozir bu yerda. Toshkentga kelganingizda ikkalamiz yuzma-yuzda ikkalamiz qilgan suhbatni suratini qo'yib qo'ydim. Demak, Murodjon, sizni vaqtingiz tugadi. Siz bilan biz muloqotni yana davom ettiramiz. Siz hozir mana shu dastur ortida ostida yozyapti, Olimjon Sulaymonov bilan bog'laning. Hali ham ertachi vaqt bor. U kishi bilan maslahatlasha oling. U kishining tajribasi katta. U kishidan biroz yo'l yuruq oling, nimajon. Murodjon. Keyin boshqa gaplar, keyin gaplashamiz. Ishlaringizga omad. Rahmat sizga. Aziz do'stlar, demak biz bugungi dasturimizni mana shu yerda tugatamiz. 35-40 minutdan dasturlarda oshirmaslikka qaror qildik. Agar yana bir 15-20 minutdan keyin yana ikkinchi dastur bilan sizni huzuringizga chiqishimiz mumkin. Yarim soat, yarim soatdan qilsak unda bo'ladi. Biz demak kecha 3ta dastur bilan chiqdik. 3ovi ham 1 soatlik bo'ldi. Bu mutlaqo noto'g'ri. 45 yo 30 minutdan 2ta 3ta dastur qilsak bo'ladi. Demak aziz do'stlar, bizga kimni qanday gapi bo'lsa, mana hozir Murodjon. Meni eng yaxshi o'quvchim va bizni muxlisimiz. Kutilmaganda deputat bo'lishni orzu qildi. Bu juda yaxshi narsa. Temirchi juda yaxshi. U juda prezident Shavkat Mirziyoyev siyosatiga sadoqatli. O'sha qishloqqa Wi-Fi'larni mana shu yigit olib kelyapti. O'sha rahbarlarni yaqasidan ushlab deputatlikka harakat qilibdi, lekin yo'l yurug'ini so'ramapti. Yo'l yurug'ini deputatlikka, rayon deputatligiga nomzodini qo'ygan kishilardan, rayonni egalari bor rahbarlarni oldidan o'tish kerak, yoshlar ittifoqini oldidan o'tish kerak. Har bir rayon hokimiga, har bir rayon rahbarlariga shu rayondagi yoshlarni o'zini izidan ergashtira oladigan mana shunaqangi temirchi, oddiy turli xil soha egalari kerak deputatlikka. Esdan chiqaring, ro'yxat bilan tuziladi degan gaplar. Men juda ko'p materiallarga egaman, juda ko'p odamlar bilan gaplashayapman. Hamma rayonda, hamma viloyatda o'sha viloyat hokimlari, rayon hokimlari rayon uchun jon fido qiladigan yoshlarni, odamlarni deputat qilishni birinchi o'ringa o'z oldiga maqsad qilib qo'yadi. Eski davrdagi deputatlik saylashlari o'tib ketdi. Shuning uchun Murodjon ham hozir harakat qilsa bo'ladi. Faqat bamaslahat ish qilish kerak, kelishib ishlash kerak, kelishib nomzodini qo'yish kerak. Birdaniga men nomzodini qo'yaman deyish bu g'alati tuyuladi. Avval sal mahalla kuy bilan, o'sha ishlayotgan joy bilan ba'zi bir tashkilotlar ko'tarib chiqish kerak. Ba'zi bir o'sha odamlar, guruhlar, tashabbus guruhlari bo'ladi. Bular uchun avval o'sha rayondagi saylov komissiyasi bilan, rayondagi mana shu sohani nazorat qiluvchilar bilan, saylov bilan bevosita shug'ullanuvchilar bilan maslahat qilish kerak, o'rtoqlar. Bu qanaqa bo'ldi bu? Bemaslahat hech narsa bo'lmaydi. Maslahatli ish tarqamas deydi. Shuning uchun meni guruhim a'zolari, meni tarafdorlarim hammalaringiz haqlaringiz bor, lekin hammalaringiz bunday siyosiy qadam qo'yar ekansizlar, bir og'iz mendan maslahat so'rash kerak. Efir bersam birdaniga deputat bo'laman deb
odamni kapalagini uchirmanglar da, bularni hammasini sekin asta maslahatlashib, men qanday bexabarman, Murodjon bunaqa dedi. Amanga bir og'iz aytsa, men o'sha rayonlarga, viloyatning kattalariga bir og'iz tavsiyanoma beraman, taklifnoma beraman. A keyin qani sizni kim? Hamma oladi, o'tib ketasiz. A bu to'satdan bir og'iz so'z sizga desam, deputat bo'lmoqchi edim, qo'yishman deydi. Qanishna qo'yishmaydi. Ularki ular mendan maslahat qilmabsiz, qanaqa deputat bo'lasiz? Demak, aziz do'stlar, hamma narsa bamaslahat bo'lish kerak. Hamma narsa haligi bilan bo'lish kerak. Shu uchun erkinlikni to'g'ri tushunish kerak va buni nima suiiste'mol qilmaslik kerak. Bu nafaqat Murodjonga, meni barcha muxlislarimga, Ismat Xushov muxlislari degan guruhda hamma a'zolariga nima ish qilsangiz, men qo'llab-quvvatlayman. Lekin maslahat bilan ish qiling, o'rtoqlar. Aziz do'stlar, bugungi dasturimizni mana shu yerda tugatamiz. Biz bugun O'zbekiston xalq shoiri Jamol Kamol bilan suhbatlashdik. U kishining Turkiyada va Ozarbayjonda ajoyib tarjimalari nashr etilibdi. O'ylaymanki, O'zbekiston yozuvchilar uyushmasining raisi Sirojiddin Saidov hozirgina Jamol aka aytgan muammolarga e'tibor qaratadi va o'zini kollegiyasi bilan maslahatlashib, bu asarlarning tarjimasi uchun yetarlicha mablag' ajratish haqida o'ylab ko'radi deb umid bildiramiz. Demak, bugungi dastur mana shu yerda tugaydi. Xo'p, she'r bilan tugatishimiz kerak albatta dasturlarni. She'r O'zbekiston haqida bo'lish kerak, albatta. Abdulla Oripovning bir she'ri bor. Abdulla Oripovning she'rlari juda ko'p. Lekin bularning ichida eng ajoyiblaridan yana biri. Yuzdan parda ketsa, dildan diyonat, mehr rishtalari zimdan uzilsa, yuraklarni bossa, shubha xiyonat, ishonch ko'priklari buzilsa, yetimlar haqidan qo'rqmasa birov, so'qmoqqa aylanib ketsalar yo'llar, qiblagohlar osiy, tug'ishganlar yov, g'aznalarga cho'zilsa qo'llar, bolalar ruhiga hayot degan dars, manmanlik urug'im joylasa, oshiqlar ko'chada ma'shuqasin emas, kimningdir qadamin poylasa, elning shoirlari g'anim zotlar kabi bir-birlarin g'ajib yisalar, minbarlarga chiqsa ko'cha kuyining gapi, andishani qo'rqoq desalar, bunday yurtda endi qarg'ish shart emas, vabo ham qochadi undan yiroqqa, hatto daryolari qurur basma bas, hatto tuproqlari tushar titroqqa. Xalqim, bundaylarni ko'rgansan azal, ko'p chekkansan ular ozorin dog'in, sen yengib o'tkazsan lekin har mahal, xalqim, topinaman o'zingga tag'in. Abdulla Oripovni mana shu donishmandlarcha yozilgan ajoyib she'ri bilan bugungi dasturimizni yakunlaymiz. Omon bo'ling aziz vatandoshlar.